İkinci bab. Kudretlik serdar perverdigar şundaq deydi ki, ey ruhanilar, bu siləgi berilgen əmir. Əgər mana kulaq salmısanlar və mening namımni hürmetleşni çin qalbinglarga pükmisanlar, mən siləge lənət yağdırıman. Bereketleringlarga lənət yağdırıman. Darvaqa, şundaq qıldım. Çünki sizlar namımni hürmetleşni çin qalbinglarga pükmedinglar. Mən sizlarning evladinglarni jazolayman və sizlarning heytlarda qılğan qurbanlıqlarning meynetçiliklerini yüzünglarga sürkeyman. Şundaqla sizlarni şu meynetçilikler bilan birga tashlab etaman. Şuningda sizlar mening laviylar bilan tuzgan ahdamni davomlashtirish to'g'risida qilgan amrimning maqsadini bilib qolasizlar. Mana bu men qudratlik sardar Parvardigorning so'zlaridir. Laviylar bilan tuzgan ahdamning maqsadi hayotlik va amallikni ota qilish bo'lib, darvaqa men uni ularga ato qildim. Bu ahdamda ularning meni hurmatlishi talab qilingan edi. Ular menga ixlosmand bo'ldi va meni hurmatladi. Ular xalqqa haqiqatni o'rgatdi. Ularning og'zidan noto'g'ri so'zlar chiqmadi. Ular inoqlik va durustlik yo'lida men bilan birga mangdi. Ular nurg'un kishilarni gunoh yo'lidan qaytarib keldi. Ruhaniylarning og'zidan chiqqan ta'lim Parvardigorning haqiqatini saqlab qolish kerak. Xalq ularni izlab, ulardan savoq elishi lozim. Chunki ular qudratlik sardor Parvardigorning elchilaridir. Biroq sizlar, ruhaniylar, hozir Parvardigorning yo'lidan chatnab ketdinglar. Sizlarning ta'limlaringlar nurg'un kishilarni gunoh yo'liga kirgizib qo'ydi. Sizlar mening laviylar bilan tuzgan ahdamni buzdinglar, deydi qudratlik sardor Parvardigor. Parvardigor yana, men sizlarni butun xalq oldida kamsitilishga va xorliqqa duchor qildim. Chunki sizlar mening yo'limda mangmay, kishilarga ta'lim berganinglarda ayrimchilik qildinglar, dedi. Hammamizning Xudo otimiz bir emasmi? Hammamizni Xudo yaratgan emasmi? Shundoq turug'liq biz nima uchun bir-birimizni aldab, ajdodlarimizning Xudo bilan tuzgan ahdisini buzamiz? Yahudiya xalqi Parvardigorga samimiyatsizlik qildi. Ular İsrailiyada, hatta Yerusalimda yirginchilik gunoh o'tkazdi. Ular butlarga cho'qinadigan ayollar bilan to'y qilib, Parvardigor yaxshi ko'radigan ibodatxonani bulg'adi. Shundaq ish qilganlarni u kim bo'lishidan ham qandoq hadiya sunishidan qat'iy nazar Parvardigor İsrail jamoatidan yo'qotqay. Sizlar yana shundaq ish qilyapsizlar. Sizlar Parvardigorning qurbonlik supsini ko'z yeshinglarga chilayapsizlar. Un selib, o'ksib yig'layapsizlar. Chunki Parvardigor sizlarning hadiyalaringlarga qarabmi qo'ymayotdi va uni qabul qilmayotdi. Sizlar yana Parvardigor nima uchun bizning hadiyalarimizni qabul qilmaydigandu deb so'raysizlar. Parvardigor yoshlik chig'inglarda ayolinglarga qilgan qasminglarga guvohdir. Chunki nikohlanib olgan hamroying sana sadoqatman bo'lsimi, ammo sen uningga sadoqatsizlik qilding. Parvardigor seni va ayolingni
bir ten, bir can qılmağanmidi? Cismani ve ruhi cəhətdə sizlər Pərverdigarığa mənsub. Pərverdigar sizlərdən nemini kütüdü? Sizlərning bir ten, bir can buluş arqılıq Xuda yoluda mağıdığan pərzəndlərinin dünyaga kelişini kütüdü. Şuna qalbinlarni pak tutub, qaddin nas ayalınlarga sadiq bolunglar. Pərverdigar İsrail'la itiqad qılıb kelgan Xuda, men ajrışışqa nafratlanaman deydi. Ajrışış xuddi birsiga qilgan zo'ravonlik bilan barobardir. Şuna qalbinglarni pok tutib, sadoqatsizlik qilmanglar. Sizlar gap so'zinglar bilan Pərverdigarni bezor qildinglar. Lekin sizlar biz onu qandoq bezor qildik deb so'raysizlar. Sizlar Pərverdigarning nazarida yomonlik qilg'uvchilarmi yaxshidir? Yana kelib Pərverdigar ulardan xursanddir. Qeyni adil Xudo deb biljirlab, onu bezor qildinglar.